Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan mana yomg'irli ya'ni suvda o'tish tartibini hozir man tushuntirib beraman. Qaranglar mana, agar mamlaqa ko'rmay bo'ladigan bo'lsa, katta tezlikda yurish taqiqlanadi. Nimaga? Katta tezlik mashinadan dvigatelgacha demak, tramvaylargacha suv kiradi. Suv kirgandan keyin mashina uchib qolish ehtimolligi bo'ladi. O'shaning uchun katta tezlik taqiqlanadi. Tezlikni kamaytirishlik kerak. Agar da mana ko'p mabodo ko'rmaydi to'xtab qoladigan bo'lsa, mashinalar ham e'tibor bermay kirib ketiladigan bo'lsa, o'chib qolgan taqdirda birinchi pog'onaga urib turib, demak, displeyni bosmasdan kalitni bursangiz, mashina suvdan sekin-sekin o'zini olib chiqib ketish tartibi, ya'ni olib chiqib ketishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun mana shu narsalarga e'tibor beringlar. Mana ko'rmaydigan harakatlanish tartibi. Katta tezlik mumkin emas. Mana Jiguli uchib qolgan tartibda. O'shanda sekin o'zini olib chiqqan. Hozir buksir qilib tortib olib ketadi. Iloji boricha demak chaproqdan yurishga harakat qilaydi. Yo'llarni konstruksiyasi shunaqa qurilganki chaproq sayozroq bo'ladi. O'ngroq chuqurroq bo'ladi. Mana avtobus ketishini qaraydi. Dvigatel yuqorida bo'lgani uchun bu unaqa katta xavfli oqibatga olib kelmaydi. Bemalol suvdan chiqib ketaveradi. Hamma mana harakatlanish tartibi chap bo'lagiga o'tib olishgan. Nega? Chap bo'lak sayozroq hisoblanadi. Chap teparoq bo'ladi. O'ngroq bo'lak chuqurroq bo'ladi. Keyin chiqqanda ham qaranglar, unaqa katta tezlikda emas, suvdan chiqqandan keyin tormozni tekshirib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni tormoz bormi yo'qmi? Tormoz kalotkalariga suv tegib, demak, o'chib qolish ehtimolligi, ya'ni tormoz ishdan chiqish ehtimolligi bo'ladi. O'shaning uchun tormoz agar ishdan chiqadigan bo'lsa, qisqa ravishda, ya'ni tormozni bosib qo'yib, tormoz kalotkalarini quritib olishingiz kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.